16dan aloqaga chiqqanmiz. Hammaga assalomu alaykum. Assortimentlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Muskatni ko'ryapsizlarmi? Mana bu pochkasi 120 ming so'm. Hop, kichkinarog'i 100 ming so'mdan pochkaga. Juda ham zo'ri, ideali bo'ladi, jigar baqki. Pichoqni olib kelyapti. Mana bu oq marakuya bo'ladi. Oq marakuyani bilgan biladi. Bu juda ham shirini bo'ladi. Jigarim, buni bilasan, a? Bismillah, qani kesinguvchi. O'zini pichog'i bor edi-yu buni. Qani. Xudo xohlasa, mana kesdik, ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham zo'ri, ideali bo'ladi. 15 ming so'mdan sotasan. Tushundinglar? 15 ming so'm pochkasi, juda ham shirini bo'ladi. Apelsinlarni narxi bugun oshgan, ukam, qara. Mana buni korobkaga 21 ming so'mdan berasan, kiloga 23 ming so'mdan 26-oktyabr kuniga. Ko'ryapsizlar, assortimentni qilib qo'yganmiz. Ananasni narxi oshdi. Olib kel pichog'ingni, ukam. Pichog'imiz qani? Xullas, ananasni bir donasi bugungi kunda 18 ming so'm bo'lyapti. Korobkaga necha pul beryapmiz? Bugun 200 mingmi? 200 ming so'm beryapmiz. Ko'rishinglar mumkin, juda ham zo'ri, ulgurib qolinglar. Xudo xohlasa, qoraymagani bo'ladi. Ideali bo'ladi, bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, bir pochkasi buni ham 18 mingdan sotyapmiz. Drakonni oqi nechi pul? 15 ming so'm, bugun 14 mingdan sotasan, bu 18 ming so'm qizili. Pomellalarimiz ham kelgan, ko'rishinglar mumkin. Juda ham zo'ri, premiumi bo'ladi. Xo'p, bu yerda bayli mandarinlar, avokadoli, mangoli deysizlarmi? Mangoni donasi 10 ming so'm. 10 ming so'm. Bu nechi pul, ukam, bugun королевский? 17 ming, gap yo'q. Boshingdan ham katta ekan. Xalq maza qilsin, to'g'rimi? 17 ming so'mdan ko'ryapsizlar. Объем assortimentimiz do'da bo'ladi. Kivilarni ham olib kelib qo'yganmiz, qulpinaylarni ham juda ham zo'rini, idealini olib kelganmiz. Xo'p, ko'ryapsizlar, kivilarni ham olib kelganmiz. Xudo xohlasa, скидка da chiroyli narxda beramiz. Sizlarni hammanglarni kutib qolamiz. Okalar, faqat laykni bosib, butun Toshkentga tarqatib qo'yinglar. Murojaat uchun nomerlar bor. Telefon qilsanglar, xursand bo'lamiz. Ukam, telefoningni ko'taring, dastlabki chiqazgan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Massalama.